Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari. Endi kecha o'tgan kuni qiziqarli uchrashuvlar bo'lib o'tdi va video joylamadim. Ko'pgina muxlislarimiz yozishdi, nimasi bu deb turib. Haqiqatan ham vaqt bo'lmayapti. Ba'zi vaziyatlarni hisobga olishga to'g'ri keladi. Lekin rostdan ham qiziqarli uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Haqiqatan ham faqat Ispaniya chempionatida chempion nomi ma'lum bo'lgandan so'ng 2-o'rin uchun kurash boshqa milliy chempionatlarda 2-o'rin uchun kurash ma'no kasb etadi, azizlar. Misol uchun Parijda, Fransiyada 2-o'rin uchun kurash bor. PSG 1-o'rinni oladi va 2-o'rin uchun kurash bo'ladi. Va 2-o'rinni qo'lga kiritgan jamoa o'zini bemalol chempion deyishi mumkin, chunki PSG bilan o'rtadagi mablag'i katta farq qilganligi uchun o'zini chempiondek his qiladi. Germaniya Bundesligasida 2-o'rin uchun kurash bo'ladi va Bavariya 1-o'rinni qo'lga kiritgan bo'ladi. Deyarli har doim 10 yildan beri bu narsa takrorlanib kelinyapti. Va 2-o'rin yomon natija hisoblanmaydi. Har holda kurashsa bo'ladigan mavqe. Angliya Premier Ligasida ham shunaqa holat ba'zi vaziyatlarda, chunki 2-o'rinni qo'lga kiritish uchun kurash bo'lgan edi. 1-o'rinni qaysidir jamoa band etib bo'lgan bo'ladi. Oxirgi payt Man City shunaqa katta farq bilan oldinga chiqib ketyapti. Lekin baribir Man City hamda Liverpool o'rtasidagi farq kamligi uchun ham ikkalasi chempionlik uchun kurashyapti va hozirgi kunda 2-o'rin bu muvaffaqiyatsiz mavsum hisoblanadi ikki jamoaga. Deylik Liverpool 2 bilan yakunlaydigan bo'lsa, deydi. Chempionlar Ligasi finalga chiqqanligi uchun biroz xursand bo'lishi mumkin, lekin baribir milliy chempionatni qo'lga kiritish zavqi boshqacharoq. Man City 2-ni olsa-ku butunlay fojia bo'ladi. Chempionlar Ligasi finalga chiqa olmagan mavsumida Premier Ligada ham g'olib bo'la olmasa, Pep Guardiola sochini yulsa kerak, yo'q sochini. Va Italiya A seriyasida. Italiya A seriyasida oldinlari 2-o'rin uchun kurash bo'lardi. Sababi Juventus, xuddi Bavariya, PSG kabi gegemon edi. Hozirda unaqa emas. Hozirda ko'ryapmiz, 2-o'rin Interga ham, Milanga ham fojiali mavsum sifatida baholanadi. Milan ayniqsa, Milan 2-o'rinni agar qo'lga kiritadigan bo'lsa, o'zini kechira olmaydi. Chunki juda yaqin qoldi chempionlik ostonasida turibdi. Hatto Tonali kabi futbolchilari 22 yoshni qarshilagan oqshomida o'zini Gattuso hamda Pirloning qurishmasi sifatida ko'rsatayotganligidan kelib chiqadigan bo'lsak, mentalitet qaytib qolganidek. Chunki jamoa juda ko'p o'yinlarni comeback bilan g'alabaga aylantirdi. Muvaffaqiyatsiz boshlangan o'yinlarni muvaffaqiyat bilan yakunladi. Oldin ham aytib kelganman, Milan Interga qaraganda, Napoliga qaraganda, endi Juventusga qaraganda umuman chempionlikka loyiq o'yin ko'rsatyapti va hozirdagi farq ham shuni ko'rsatmoqda. Endi oxirgi 2 tur Sassuolo hamda Atalanta jamoalari bir-biriga juda o'xshash klublar hal qilishadi, lekin Milan o'sha hali yirtqich hidni oladi, yana shunday hidni oldi. O'ylaymanki, Milan qo'yib yubormaydi. Endi shu yerga kelmagan qo'yib yuborsa, o'zidan olib kelasa. Buning ustiga Interning ham so'nggi o'yinlari hali 6 ochkolik o'yin deb bo'lmaydi. Lekin Inter oxirida baribir yaxshi kurashyapti, rahmat deyishimiz kerak chempionlik intrigasidan chiqib ketmaganligi uchun. Milan juda qiyin raqibini mag'lub etdi, Veronani. Mana shu tomondan ham sinovlardan yaxshi o'tyapti. Fiorentina yaxshigina raqib edi. Qiynaldi, ammo yutib oldi. So'nggi daqiqalarda gol bo'lsa ham, Leo hamda Tonali ko'rsatayotgan o'yinlar respekt. Respekt azizlar. Ular chempion qilishyapti desak, mubolag'a ishlatmagan bo'lamiz. Endi o'zi asli to'xtalishimiz kerak bo'lgan va fikrimizni boshlang'ich nuqtasi Ispaniya chempionati edi. Ispaniya chempionatida biz doimo Real hamda Barselona o'rtasidagi kurashni ko'rib kelganmiz. Gohida Real hamda Barselona charchab qolgan mavsumlarda Atletico g'olibligini qo'lga kiritadi. 14-yilgi mavsum istisno, u mavsum menimcha Diego Simeonening faoliyatidagi eng zo'r mavsum deya olaman. Chunki Real ham Barselona ham ancha yuqori mavqe hosil qilgan paytlarga to'g'ri kelgan. Ronaldo hamdan Messi bir-biri bilan oltin to'pni talashib yurgan paytlari, Chempionlar Ligasini bemalol qo'lga kiritish mumkin bo'lgan davrlarida sodir bo'lgan o'sha voqea. O'tgan yilgi chempionlik unchalik emas. Shuning uchun Atletico hamda Real jamoalar o'rtasidagi uchrashuv juda bir bunaqa holatda o'tishi kerak emasdi-da. 35-tur.
derbi degandik, yodingizda bo'lsa, Barselona hamda Real o'rtasidagi farq 9 ochko tashkil etgandi klassikodan keyin. Mabodo Real qoqiladigan bo'lsa va Barselona hamma uchrashuvni g'alaba bilan yakunlaydigan bo'lsa deb taxminlar bildirilganda, shu uchrashuvga ko'proq e'tibor qaratilgan edi. Atletico bilan o'yini bor, Sevilla bilan o'yini bor, Realni mana shu uchrashuvlarda agar u muvaffaqiyatsizlik uchraydigan bo'lsa deb turib davom ettirilgan edi. Unday bo'lmadi. Barselonaning o'zi Realni chempion qilib qo'ya qoldi muddatidan ilgari va bu o'yin o'rtoqlik maqomiga aylanib ketdi Real uchun. Albatta bunda Atletico futbolchilarining aybi yo'q. Vanda Metropolitana 2017-yil qurilgan va ana shu stadion qurilgandan beri dastlabki g'alabasini qo'lga kiritdi Atletico Real ustida. Va anchadan beri o'zi men Chempionlar Ligasida hali play-offda to'qnash kelishgan bittasida Real 3-0 hisobda g'alaba qozongan Ronaldoning hat-trigi va javob o'yinida 2-1 hisobida Atletico muvaffaqiyatga erishgan edi. Yetmay qolgan 2-0 hisobida oldinda borayotganda Benzema fenomenal fintini ishlatib, adashmasam crossmida gol urib ketgan edi. Shundan keyin sal tinchigan. O'shandan beri jamoa faqat o'rtoqlik o'yinlarda yoki qandaydir turnirlarda g'alaba qozonib kelayotgan edi va kecha muvaffaqiyatga erishdi. Menga so'nggi daqiqalar juda yoqdi. Real bosh murabbiy Carlo Ancelotti baribir zaxiradagi futbolchilarni tashladi. Vinicius tushdi, Modric tushdi va birdaniga Real o'sha eski Realga aylandi va baribir haligi 3-ta comeback ta'sir qilib turadi-yu, ong ostida turadi-ku raqib jamoa vakillarini. Bu juda katta natijada aslida 3-ta comeback. Do'stimiz Qahramon Aslanov o'zining Telegram kanalida yozdi. Juda ko'p comebacklarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, olam shumul comebacklar o'sha yilni nari borsa bir jamoa 2-ta qilgan bo'ladi. 3-ta qilmagan bo'ladi. 3-ta juda ko'p-da endi bu. Va qatorasiga bo'lishi bu favqulodda hodisa. Manchester United esingizda bor. 1999-yil o'sha comeback qilganidan oldin shu narsani qilgan. Juventus bilan o'yinda yomon chiqmagan, lekin unda comeback shunos deb atalmagan. Keyinchalik United turli-turli yillarda shu ishlarni takrorlab turdi, lekin bir mavsumda Chempionlar Ligasida 3 marta qatorasiga qiyin vaziyatdan chiqib ketish bo'lmagan. Roma o'sha naqara yutgan paytda Barselonani mag'lub etgan yilida keyingi bosqichda sal qolgan Liverpoolni adashmasam dog'da qoldirishiga, lekin baribir ikkinchisiga kifoya qilmagan uning kuchi. Yana boshqa Liverpool deylik. Barselona ustidan qozongan g'alabasida o'sha yilning ikkinchisi yo'qdi. Barselona 6-1 hisobda g'alaba qozongan mavsumida hamma Juventusga qarshi javob uchrashuvda shu ishni takrorlaydi deb turganda 0-0 hisobi qayd etilgan. Bir marta bo'lib qolishi comebackni nisbatan tasodif. Ikkinchisi tasodifning haligi tavofiqiga qarab yurayotgan holati. Uchinchisi endi bu o'rganiladigan ilmga aylanadi, holatga aylanadi. Bekordan bekor bo'lmayotganligini hamma ko'rib turibdi. Va yaxshi tomoni oldingi videoda aytib o'tganman, Liverpool ham nisbatan boshqa raqiblarga qaraganda, Chelsea ga qaraganda, City ga qaraganda, PSG ga qaraganda so'nggi daqiqalarda o'ziga kela oladigan va shaxslar katta sahnaga chiqadigan jamoa. Klub ham xudo bergan qobiliyati bor. Uningda vazminligi, uningda voqelikdan kelib chiqib qarorlar chiqarishi Ancelottiga o'xshab ketadi. Ancelotti hamda Pep Guardiola boshqa qutblarda turadi. Klub menimcha o'rtadagi odam, o'rtadagi odam. U voqelikni ham to'g'ri baholaydi. Kerak bo'lsa motivatsiya uyg'ota oladi, taktikadan voz kechib turib, hali chizmalardan voz kechib turib, yurakka ta'sir qiladigan gaplarni ishlatadi. Va maslahatlashadi ham deb o'ylayman futbolchilar bilan Ancelottiga o'xshab turib. Shu bilan birgalikda taktika borasida ham dunyoning yetuk mutaxassislaridan biri. Ancelotti haddan tashqari bosiq, haddan tashqari vazmin va individual mahorat egalariga tayanadi, beradi, erkinlik beradi va futbolchining yaxshi xislatlarini ocha oladi, uni bilamiz. Pep Guardiola gik, taktik butunlay o'zim hal qilaman deb o'ylaydi. Voy bir Ruslanning chiqishini ko'rdim, menga juda ham yoqdi. Ular talashishdi. Aytishdiki, izbrenni degan so'z bor, tanlangan Guardiola deb boshlovchi. Va u tanlangan bo'lib turib, Xudo tomonidan tanlangan bo'lib turib, endi uning fikrini aytayapman. Toki Xudoga ishonmasa ekan, hech qachon Chempionlar Ligasini yuta olmaydi.
zo'r gap. Ya'ni Real qanday yutdi Manchester City'ni? Umuman oldingi Manchester City'ning mag'lubiyatlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, juda raqiblar oddiylik bilan yutib ketishgan. Velosiped kashf etishmagan, Amerika kashf etishmagan. Raqibning kamchiligidan foydalanishgan va oxirida yutish kerak vaziyatlarda katta sahnaga chiqishgan. Manchester City esa haddan tashqari programmalashgan klub, haddan tashqari. Mana ko'rdik oddiy misoli Real o'sha yonib ketayotgan 89-chi daqiqadan boshlab qanday tutdi o'zini va Benzema gol urgandan keyin 10-15 daqiqa davomida Man City nochorligini kuzatdik. Hatto Guardiola ham hech narsa qila olmayotganligini ko'rdik va xotirjam uchrashuvning bosh qahramonlaridan biri, bosh qahramon emas, bosh qahramon baribir Rodrigo hamda Thibaut Courtois deb o'ylayman. Karim Benzema olindi, zaxiraga olindi. Bu zaxiraga olinishda nima havola qilingan edi? Qanday SMS yo'llangan edi ancha vaqt tomondan? Bilishimcha biz yutamiz aniq. Biz yutamiz bo'ldi. Bu Man City hech narsa qila olmaydi, shuning uchun keyingi uchrashuvga yashim kerak. Benzema'ni degandek oldi. Lekin bu jamoaning yetakchisi bo'lgan, lideri bo'lgan Kevin De Bruyne'ni olayotgan paytida bunday qaramadi Pep Guardiola. Balki De Bruyne'ning oxirgi daqiqalari pressingda qatnashmayotganligi, juda bir o'zining darajasidan tushib ketganligi Real futbolchilarga imkoniyat berayotganligidan kelib chiqdi-da, yaxshiroq holatda turgan va hali ruscha aytganda sveji turgan Ilkay Gündoganni tushirdi va Ilkay hamda Zinchenko majburiy tushirilgan edi, lekin golga zamin hozirlashdi. Ulardan boshlandi hujum va gol bo'ldi. Kevin De Bruyne bo'lganida gol bo'lishi ehtimoli kamaydi. Ya'ni ko'rasizmi, ikki liderning almashishi ikki xil holat bilan baholanadi. Ancelotti o'zining haligi bahosini qaytarib beryapti-yu, Guardiola nima uchun Kevin De Bruyne'ni olyapti? Mana shu tomondan kelib chiqadigan bo'lsak, haligi rus hamkasblarimdan aytishyaptiki, murabbiylar ichida hozirgi zamonaviy futbolni o'zgartirgan va so'nggi 10 yillikning eng yaxshi mutaxassisi deyishyapti. Bu fikr sal tortishuvli, chunki so'nggi 10 yillikning eng yaxshi murabbiyi masalasida natijalar e'tiborga Zidane tortisha oladi. Mana Ancelotti 5 ta chempionlikni qo'lga kiritdi, 5 ta mamlakat. Klopp bemalol tortisha oladi. Klopp har doim Guardiola'ga qarshi zo'r taktikalar bilan chiqib kelayotganligidan agar xulosa yasaydigan bo'lsak, men shaxsiy fikrim Klopp ko'proq tushadi hali tanlanganga. Jamoasining haligi xarajati, tanlangan futbolchilarni olib kelganligi, o'ziga xos bo'lgan futbolchilarni jamoa tuzganligi e'tibor bilan Kloppniki romantikroq voqeada, lekin Pep futbol nuqtai nazaridan haqiqatan kek. Buni hamma tan oladi. Mana shu o'zi bilan o'zi urushadigan mutaxassis baribir bir kamchiligini ko'rsatib qo'yadi. Va bu kamchilikni ular futbolda tabiiylikdan uzoqlashish deb baholashdi. Tabiiylik esa xudo suygan narsa. Deyishyapti-da endi. U toki mana shu xudo suygan narsani tan oladi, ya'ni xudoning borligiga iymon keltiradi va Chempionlar Ligasini yutadi deyishdi. Qiziq bir fikrda. Xullas, Real so'nggi daqiqalarning qirolga aylanib boryapti va zo'r tomoni oldin ham aytilgan fikr, yana takrorlayman. O'ziga o'xshash, bu masalada o'ziga o'xshash jamoaga qarshi o'ynaydi. Va Yurgen Klopp so'nggi daqiqalargacha shogirdlarni oldinga undaydi deb o'ylaymiz. Ammo bitta narsaga e'tibor berdim. Bitta narsaga. Kecha biz vodiyda ushbu uchrashuvni kuzatdik-da, Tottenham hamda Liverpool jamoalari o'rtasidagi o'yin. Shunda Liverpoolning Tottenhamga qarshi dastlabki bo'limi Kloppni sal bo'lsa ham finaldan oldingi bosimi natijasi deb baholadi. Juda qiziq bo'ldi. Liverpool oldingi o'yinlarda bunchalik sust o'ynamayotgan edi. Albatta, raqib Tottenham, Tottenham yaxshi deyishimiz mumkin, lekin 2 tur oldin mana bu Real comeback'ga bo'lmaganida bu Tottenhamni bemalol yutardi deb o'ylayman. Baribir ong osti ta'sir bo'ladi-da, lekin Real parallel uchrashuvda, ya'ni o'zining chempionlik o'yinida Atletico Madridga qarshi uchrashuvda so'nggi daqiqalarda futbolchilarning holatini ko'rdik. Futbolchilar qanday o'yinni kuzatishayotganini ko'rdik.
Mana shundan kelib chiqadigan bo'lsak, Real ham Liverpool jamoalar o'rtasidagi uchrashuvda o'yin tomonlama albatta Angliya Premier Ligasi jamoalari kuchli, Chelsea ham, Man City ham kuchliroq o'ynadi Realdan butun o'yin davomida aytadigan bo'lsak, Liverpool ham butun o'yin davomida kuchli o'ynashi mumkin. Ammo Realni butun o'yin davomida kuchli o'ynagan jamoalar yenga olishmayapti. Chunki qirollik klubining o'z quroli bor. Raqibning zaif tomonini topa oladi. Zaif tomoniga zarba ura oladi. Yaqinda bir tortishuv bo'lib qoldi. Mana shu YouTube'da men yozib turaman, javoblar bilasiz. Ana shu javoblardan birida bir muxlis butun o'yin davomida ustunlik qilmagan jamoaning finalga chiqishi adolatdan emas dedi. Bu fikrni Peter Schmeichel ham aytib o'tdi. Kimga yozdim? To'g'ri. Man City, Chelsea hamda PSG daqiqalar e'tibori bilan ko'proq ustunlik qilishdi. Endi sizga savol dedim. Savol. Bir odam bir ishni 2 soat davomida amalga oshiradi. 2 soat ketadi. Bir odam esa yarim soatda shu ishni bajaradi. Kim ko'proq usta deb so'radi? Kim ko'proq profi deb so'radi? Ya'ni daqiqalarda ustunlik qilish bu futbolda hali natija degan emas. Mana shu tomondan Real xavfli. Shuning uchun final so'nggi yillardagi eng zo'r finallardan biriga aylanishi mumkin. Angliya Premier Ligasida baribir o'sha Liverpoolning birinchi uchrashuvida sal bo'lsa ham bosim ostida qolishi doiracha qayd etishi Manchester Cityga ajoyib bir ilhom ulashdi. Menga o'sha Etihad yoqdi. Sharq davomida Anfield deb yuboraman. Manchester City muxlislaridan bir ikkita e'tirozlar keldi. Yosh o'g'lim qatori yigitlardan Anfield demang. A'dan boshlanadigan jamoalar ko'paydi dedim. Emirates, Anfield, APL deb yozdi o'zi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham Etihad o'zini tutishi yoqdi. Ya'ni muxlislar jamoani qiyin paytda olqishlab turishdi va olqishlovga yarasha ajoyib o'yin qabul qilishdi. Newcastle'ni parchalab tashladi. Newcastle'ni yamlab yutib yubordi Man City va endi bemalol chempionlik sari kattaroq qadamlar tashlashi mumkin. Hattoki to'plar nisbatida ham o'tib ketdi. Endi bu yo'lga Liverpoolga juda qiyin bo'ladi, chunki har o'yinda baribir Liverpoolning ongi ostida Real bilan bo'ladigan final o'yini turadi. Mana bosimning dodasiga qarang-da endi. Mana shu asosiy o'yinlar Milan muxlislarini Milanning davri qaytayotganligi bilan tabriklaymiz. Zo'r, bu zo'r. Inter o'tgan yili qaytgan edi va Juventusni taxtdan ag'dargan edi. Bundan buyoniga Juventus o'zini qanday tutadi? Shu qiziq. Juventusni Milan shahri jamoalari taxtdan tushirishdi-da, endi keyingi yili Allegri ishlar yurishmayotgan Allegri pul tomonidan gap yo'q, lekin Dybala ketadi, qaysi futbolchilarni olib keladi? Mana shu juda qiziq bir mavsumni yuzaga keltiryapti. Qiziq bir mavsum yuzaga keltiryapti. Asosan shu. Endi men ulguraman deb o'ylayman mana bu videoni joylashga. Futbol plus dasturi bor. Jamoliddin Bobojonov hamda ustoz sharhlovchilardan Murod aka Rizayev ana shu dasturga taklif etilganlar. Bobur Akmalov hozircha dasturda qatnashmayapti, chunki Turkiyada safarda. Dahshatli o'yinlarni maza qilib tomosha qilib yuribdi. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon dengizida qolib ketdim deb odamni hasadiga sabab boryapti. Omad tilaymiz azizlar. Ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.